Oq tirek kirimizi 20.800. Arzon berdik 20.500, 20.300 gan beribdi. Umringizdan baraka toping aka. Qoralar shikolati 13.400 natar stekin. Mexanikalarni aytib o'tdik. Panika ekan. Abezi bor, o'shib bor. O'zing radnoy balonlar arzoni nech pul bo'lmoqda? 12.5 ming mexanika. Bor aytgandim, shartnoma ochilishiga qachon mashina olsak bo'ladi. Bu hafta bosib oladigan davr keldi mana. 13.600 ga ko'pitlar tushib ketdi. Bundan pastga tushish endi ehtimoli bilmadim qanday bo'ladi. Avvalam bor xudo. Endi shartnoma ochiladi degan gap so'zlar bor. Prilojeniya orqali bo'ladi. Endi ochiladi. Bilmadim bu yog'i nima bo'ladi. Cheriz prilojeniya nima bo'lishini ham endi vaqt ko'rsatadi. Ertaga xudo xolasa ochiladi. GM avtosalonlaridan olishingiz ham mumkin. Bizlar majbur emas. Buni 12.5. Muqovani oladimi? 13.600 ga do'stlar 15.000 dollarida. 23 avtomat polni full notaris nomiga chiqaz beramiz. Tekin notaris. Biz Cobalt do'stlar, avtomat korobka, abezlari bor, oq rangda. Bilasizlar, oq rang o'tgan hafta 14.200 mi? 13.600 ga qulabdi. Sabab do'stlar, shartnoma ochishga 1 kun qoldi, shu bois narxlar tashadi. Hammaga omad, yaxshinda ko'rishuncha sog' bo'linglar. Like, podpiska bosing, qo'llaring dard ko'rmasin do'stlar. Hurmatli do'stlar, sizlarni bir mehmonxonamga tashrif o'taman. 80 mingdan boshlanib 400 minggacha xonalar. 80 ming qanaqa xona olaman desangiz, agar 3 kishi bo'lsalaring 80 mingdan tushadi. Agar yo'q, 1 kishi bo'ladigan bo'lsalaring 150 mingdan xonalar do'stlar. Dush, vannasi tashqarida bo'ladi. I lyuks xonalar 400 minggacha xonalar bor. Bizning mehmonxonamiz yangi, lokatsiyasi zo'r joyda joylashgan. Olim polvon yonida Korzinka, Oqtepa lavashi, bu tomonda Bergeli moshin bozor, bu tomonda Abu Saxiy. Savdogar uchun Abu Saxiyga juda ham yaqinmiz. Moshin roman degan jigarlarim uchun ham Sergel juda ham yaqin. Sizlarni mehmonxonada kutib qolamiz. Xurshid Abzur nomidan borishni unutmanglar. Bonuslari bor do'stlar. Zavtiklarni ham qo'ldan kelgancha qilib beramiz do'stlar. Assalomu alaykum hurmatli do'stlar. Bormisizlar, omonmisizlar? 17-kislov kuni, yakshanba kuni Sergeli moshin bozoriga keldik. Har doimlik 5-chi darvozaga kiramiz. 5-chi darvozada ko'pitlarning eng zo'r yaxshi qatori shu 5-chi darvozadan boshlab ko'pitlar boshlanadi. O'zlaring yaxshimi, charchamayapsizlarmi, hurmatli podpischilar? Biz esa har doimgi xizmatdamiz. Seriozni tashlabdi ko'pitlar. Hozir buni videomiz davomida bir ko'rib chiqamiz. Narx-navolarini har doimgidek bilasizlar, 5-chi qatorga tushganlaringda Shovkat akaga ko'zlaring tushadi. Shovkat akasiz u bilan salom alik qilib o'tmasak, ko'pit narxlarini bilmaymiz. Assalomu alaykum Shovkat aka. Okay, yaxshimisiz? Sog'ingiz yaxshimi? Tuzukmi? Charchamayapsizmi? Kafetlar? Qanaqasiz? O'zingiz yaxshimisiz aka? Har doimgidek yakshanba kuni xalq xizmatida sizlar. Shunday. Har doim 5-chi qatorga kelaman. O'zim meni qarang, bir do'stlar qaranglar. 1 2 3 4 5-chi qatordan ko'pitlar riyadi boshlanadi. Birinchi o'rinda kimni uchratasiz? Shovkat akani uchratasizlar. Shovkat aka esa xalqqa chiroyli narxlarda ko'pitlarni qilib beradi har doim. Baraka topinglar. Rahmat. Qani, bu hafta nima gaplar Shovkat aka? Bu hafta bozorimizda savdolar yaxshi, mana odamlar yangi yilga mashina olaman deb tushgan, narxlar arzon. Xo'p. Qaysi bugungi narxni mana aytamanki, aytsam aldotdi deydi bir xillar. Mana qog'ozga yozib ham sotamiz, bax kering, mana ko'rsatib qo'yay sizga. Zar. Rangal tez-tez kerakli ma'lumotlarni beramiz. Mana 13.600 dollarga tushdi. Nima ko'ryapsiz, aka? Mana yozib. Mana raqamlarimiz. Xo'p, style, abezli. Abezi ham bor, olib qo'yursizlar, tam bez abez bo'lsa kerak edi, deyishadi. Ko'rib chiqamiz Cobalt'ni. Do'stlar, avtomat korobka, abezlari bor, oq rangda. Bilasizlar, oq rang o'tgan hafta 14.200 mi? 13.600 ga qulabdi. Sabab do'stlar, shartnoma ochilishiga 1 kun qoldi, shu bois narxlar tashadi. Xo'p, ko'rib chiqamiz. Abezi bor, oq rangda do'stlar, hamma yog'i bor. Mana. Saka diskalar bilan narxi oxiri 3600 dollar. Nimalar bilan ichiga? Ye. O'zi narxini mensim arzon sotsin. Yana bonus yo'q deyman. Endi podpischilarga zo'r narxlarda baraka topgur. 1000 dollar. Baraka. 1000 dollar cho'nchakda qoladi. Xohlagan narsasini o'zi olaveradi. Mana bozor pulik oladimi? Ana. Choning qo'qog'ini oladimi? 13600 ga do'stlar 15.000 dollar edi. Mensim qimmat sotib. Narxlar tushib ketdi. Narxlar tushib ketdi. Assalomu alaykum aka. Yaxshimisiz? Charchamayapsiz? Spark 12.000. Yaxshi, rahmat. Spark ko'rib chiqamiz. Narxlar tushdi, konkretni tushdi. Hop. Qurshid bor. Shunday ekan, narxlar tushaversin. Nima bo'lsin do'stlarimiz, jigarlarimiz.
Assalomu alaykum aka. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Aka, bura Xurshid Abzor dedi-ku, bittada tanidi. Charchamayapsiz zo'rmi aka? Videolar yoqyaptimi? Do'stlar, ha, like, podpiskani banglat bosib tashlanglar. Xizmatda. 23 ga 23. Oqini ko'rib chiqamiz. 23 ga 23 avtomat, polni ful. Notaris nomiga chiqazib beramiz. Tekin notaris. Zo'r sahnada yangi 12800 so'ralishi. Xurshid bo'l. Qancha qilib beryapsiz? 12800 notaris tekin 23800. Endi 22si ham bor, bu ham emas, abagrefligi. 12,5 mi bu? 12,5. Abezlari bor, hamma yog'i bor, konditsioner, motor, salonlar mana masla holatda turibdi. Narxi necha pul deyapsiz, Shavkat aka? Bunisi 12,5. 12,5 ming. Mokrisi ham bor, stanoyi ham bor, och mokrisi ham bor, o'tiribdi boshida, ko'rsatib. Och mokrisi ham. Qorasi ham bor, orqasi turibdi mana. Mana, qorasi ham serozni chiroyli rang. Kobaltni oq pullari mana 13600 ga tushdi. Qarat, shu 4 yevrolarimiz. Bular eski partiya 14300 dan. Stylliga skidka berganmiz. Bular mafon abezekinimning borlari 14300 dan. Do'stlar, yevro 4. O'tgan safar aytgandim, shartnoma ochilishiga qachon mashina olsak bo'ladi. Bu hafta bosib oladigan davr keldi mana. 13600 ga kobaltlar tushib ketdi. Bundan pastga tushish endi ehtimoli bilmadim qanday bo'ladi. Avvalam bor xudo. Endi shartnoma ochiladi degan gap so'zlar bor. Prilojeniya orqali bo'ladi. Endi ochiladi. Bilmadim bu yog'i nima bo'ladi. Cheriz prilojeniya nima bo'lishini ham endi vaqt ko'rsatadi. Ertaga xudo xolasa ochiladi. GM avtosalonlaridan olishingiz ham mumkin. Bizlar majbur emas. Faqat kutib turasizlar. 24-yilda qaysi tur kelishilgan muddatda olishadi. Endi shoshayotganlar bizga avto kreditga deganlar. Boshqa puli kamlar bizga kelib olib ketishingiz mumkin. Xo'p, tilla rangini ham ko'rib chiqaylik bir. Tilla rangi 13400. 13400. Baraban. Abes, pabes hamma yo'q bor, yap yangi pochka. Mana do'stlar, ishlari ham mana masa o'tiribdi, hidi ketmagan hali. 13400, Shavkat aka. Ha, bu ham avtomat. Hozirgi kunda eng arzon kobaltingiz necha pul bo'lyapti? Bozorimiz reklama qilyotgandim. Mexanikasi. Assalomu alaykum. Mexanikalarimiz mana 12. Yaxshimiz aka, sog'ingiz yaxshimi? Dark Monblu, ko'k rangli, hammasi. Mexanikaning eng arzoni necha pul bo'lmoqda? 12,5 ming mexanika. Ha. Ana do'stlar. Mana Dark Monblu, buni ham bir ko'rsak. Ko'rsatoring ularni. Kalpakli mexanika. Mana magnitofoni bor. Magnitofoni bor. 18 km yurgan. ABS. Kameralar mana zvukovoy. ABS yo'q. Slavik harakatda mana xudo xolasa. Sharob shu yerda mana. Assalomu alaykum. Bozor ma'muriyatidan. Bozor ma'muriyati. Charchamang. Kelinglar, kelinglar. Rahmat xalq xizmatida. Bu mashina ekan, qara ekan. Xo'p, 14 ming kredit bo'ldi, 500 ga qilib beradi. Shavkat aka. Bo'ldi, akam qilib ber. Gentralar qani? Gentralar pastroqga tushamiz. Jikki bor mana, mokri bor. Mokri narxi necha pul? Mokrilarimiz 14 ming so'ralishi. Bu yevro variant. Ha, kelishamiz yana, kelishtirib chiroyli. Do'stlar, yevro variant nima desalar, bunda Ecomanizer degan narsa bo'ladi. Bu ya'ni benzinni ekonom qilib beradigan varianti. 1 litr. Xo'p. Gentra oqi 13700 mexanika. Mana oq Gentra qani mexanika ekan. 13700 abezi bor, xurshid bor. O'zining radnoy balonlari, 0 probek masla. 14000 gazligi. 4-chi paketlini zavod. 14000 gazligi. Zavodskoy gaz. Mana abes pabes hamma yog'i bor. Gazomonat qo'yilgan. Xohlasalaring bez gaz varianti, xohlasalaring shikalat gaz varianti. Shikalati 13400 notaris tekin. Mexanikalarni aytib o'tdik. Shikalat bu ham chiroyli svet ekan. Chokko rang deyiladimi bu? Chokko rang deyiladi. 13400 nomiga notaris tekin. 13400 ga. Xo'p. Xullas kobaltni Gentra'nın zorunu olaman, arzon olaman deseler. Xurshid Abzor nomi bilan, promo kodi bilan Shavkat aka oldiga kelaverasizlar.
Shovkadagi narxlarni uyaltirmagan narxda arzon-arzon qilib berasiz. Avtomat hamma narsasi bor. 15900 natarsida ekan. Kuzov 22 bo'ladi. 22-23 bo'ladi faqat. Avtomat hamma yog'i bor. 15900. 15900. Narxlar qaytmoqda. Bundan keyin xudo xolasa qaytadi degan umiddaman. Va nimalar deb qolasiz patchiklarga Shovkat aka? 15200 bez dukan bor. 15200 eshitmadingizmi? Trekker. Trekker. Ha, trekker ham. Bular sotildi. Oq trekkerimiz 20800. 20800 ga va narx 21 dedim oxir kelganingizda. Xuladim. Yana 200 tushdi. Mana. Xo'p, trekkerimiz 20 premier ekan. 23 bo'ladi bu. Bitta eshigida pitno bor. 25000 nomingizga chiqazaladi. Natars tekin bu. Mana. Xidlar ketmagan 72 km yurgan do'stlar. Trekker premier pozitsiyasi. Mana u juda ham ekonom variantda bular. Adashmasam 7-8 ta edi 100 ga. Hozirgi kunda 20800 ga narxi tushibdi. Oq rangi qolgan. Qoralar qolmadimi? Qorasini sotdik. Malibu narxini aytdingiz. Trekker juda arzon berdik. 20500, 20300 ga ham beribdi. Umringizdan baraka toping aka. Qoralarni. Zarar bular. Zarariga beryapsiz. Hozir ham undan baland chiqdi. Ha. Zarari bo'ldi. Xo'p. Nima deb qolamiz do'stlar? Mana ko'pdan narxlarni tanishtirdik. Endi esa biz Spark Nexus 3 so'ragan obunachilarimizga narxlarni tanishtirib o'tamiz. Shovkadagi gaplaringiz bo'lsa, podpishchilarga qani bir og'iz gaplaringiz gapiring. Yo'q, bizning gapimiz yo'q, omatingizni bersin, hammani bozorini bersin, hammamizdan savdomizdan bersin, sizlarning ham ishlaringiz rivojini bersin. Rahmat. Do'stlar, sizlar bilan Shovkadaka bo'ldi va Kamina Xurshid Abzor va endi bu tomonga o'tib, Spark Nexus'ni tanishtirib o'tamiz. Qani bo'lmasa, har kuni o'tamiz. Har kuni. Faqat shaming har kuni kelinglar. Istalgan banklardan xohlaganingizcha. Do'stlar, nima uchun Shovkat aka sizlarga ko'rsatib o'tyapman? Sagaklarga aldanib qolmanglar. Qimmat joylardan olib qolmanglar. Shuning uchun aniq, tiniq bo'lgan joyga, bilib yurgan joyimizga kelib, mana Shovkat akaga telefon qilinglar, oldiga kelinglar, qo'lini ushlab qisib, barakani qilib, yangi-yangi mashin, zo'r-zo'r mashinalardan minib yurish barchaga nasib etsin. Chetda yurgan akukamiz baxtimizga sog'lom bo'lsin, chiroyli uylar qurish, zo'r-zo'r yangi-yangi mashinalar barchaga nasib etsin minish. Kelinglar, sog'-salomatlik. Hurmatli do'stlar, endi esa Nexia bilan Spark'ni ko'rib chiqamiz. Qani? Nexialar Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Qaysi bir Nexia sizdan? Mana Nexia. Bir ko'rib chiqamizmi? Qani, ushlangan aka. Xo'p. Do'stlar, 2018 ga 2019 avtomat 64 000 km yurgan 4-inch pozitsiya Nexiamiz bor ekan. Kraskasi toza, navorot bo'lgan. Navorotda nimalar bor aka? Shumizalatsiya qilingan. Aha. Chixolni taqilgan, yaxshi diski balonlar taqilgan. Farali qilingan. Hammasi cho'tki qilingan. 2018-yil kraskasi toza. Nechta pul qilib berib yuboramiz aka? Bo'ladigani 10600 bo'lsa beramiz. Kelishtiring, kelishing. Meni obzorchim, men do'stlarim, akukalarim realni oladiganlar. Narxni chiroyli qilib bersangiz, o'ylanmasdan sizdan kelib toza mashinalar minib kelsin patchiklarim. Okay, yurgani halol, hammasi halol mashinani. Misol, 11000 deyapmiz, mayli 10600 qilib beraman. Sizni taniganim uchun aytayapman, muxlislaringiz uchun 10600 qilib beraman. Do'stlar, bosamiz, kelamiz, shunga ham qilib qo'yilgan ekan. Tayyor, hammasi bor ekan, hamma narsasi. Tangirlatib like bosib kelyapmiz. Aka, arzon qilib bering deb akamiz oldiga kelyapmiz. Novogodni skidka kelyapman. Mana keyingisi 2019. 2019. 79000 yurgan, kraskasi toza. Aha. Xohlasa yaxshi archa balonlar bor, pultlari bor. Benzinda mashina. Kraskalari toza. Xo'p, buni 10700 qilib beramiz. Bu avtomat korobka shunga qilinmagan. Yo'q, ko'rinishi do'stlar, sasenasi zo'r holatda, chiroyli qilib bozorga sotish chiroyli qilib qo'yilgan kukladek qilib. Lekin aka, halol probek kraskalari hammasi halol. Haydab tekshirib, probegini, kraskasini ko'rsatib olinglar. Bitta ko'rdi, bitta ko'rganingizda shunday ko'zingiz yoqadi avtomashina zo'rligi. Yaxshi balonlarda mana, qimmat balonlarda hammasi. Xudo xolasa nomingizdan kelishsa, skidka qilib beramiz. Do'stlar, gumburatib kelamiz. Dangaldanga like'larni bosib, podpiskani bosib kelamiz akamizga. Mana Xursabzor nomidan kelyapsiz esa, aka, bozorda yo'q narxda aka, boshqa odamlar qaragan 200-300 dollar qilib bersangiz, nomingizdan kelsa qilamiz. Siz nomingizdan kelsa qilamiz, muammo yo'q. Gap yo'q aka. Sog' bo'ling. Xo'p, rahmat. Sparklardan bir ko'rib chiqaylik. Sparklar kimdan aka? Sparklar ham bor. Bulta endi bor sizda. Ko'pchilik dehqonlardan chiqaring dedi. Do'stlar, dehqonlar bozorda uchratish juda ham qiyin. Shuning uchun men tiniq mana yaxshi joyga kelamizda, tiniq mana yaxshi asfalt qilingan joyda chiroyli-chiroyli mashinalarni ko'rsatib bersangiz, harakat qilaman. Albatta.
Yaxşı mısınız? Sağolunuz yaxşı mı? Çarçamı yapsınız mı? Yaxşı mısınız? Yaxşı rahmat. Xop, bir körüp çıksak, bana şunu koysak. Zor böyle. Xop, dostlar, Spark 2017 204.000 yürgen avtomat. Petnosu bor ekan. Kaç zamanda petnosu bor ekan? Kapotunun üstüge taş diyegen için kraska sepilgen. Ve orka yeşiginden küçükken gene petnoçası var. Bu yam, anu kırvagen ege boyalgen, bana joyda küçükken ege. Balonları radnoy balon qo'yib qo'yilgan. Bu taqa ko'rishingiz bilan do'stlar, yo, taqa mashincha Spark. Anaqangi ichiga o'tgan kraskasi bor. Просто yuzaki ozgincha qirilgan joylariga qilingan narsalar, tosh degan shunaqa holat uchun. Navorozda nimalar bor ekan aka? Navorot ish bolasi yo'q, zavodskoy komplektatsiyada turibdi. Zavodskoy. Mana ishlari ham akkuratni qilib qo'yilgan, top-toza uxajivit qilib. Narxini nech pul deyapsiz? 8.5 ming so'raymiz benzinda mashin. Kamchiligi yok mu? Yok, kamchiligi yok. Fakat onlarda minilerde, turkiy yumuşak balonla takılgan. Hiç kanaka haracat yok. Bu işin hiç bir kuyruğuz aki? Bu işin en sonunda gari üstüde yaklaşacağımız. Az gün çoğutu verildi, yön joyları bor. Yok, yürekize dardız olsa... 8300 olsa verim var. Dostlar, 8300'ye bana koruyunlar. Yenem keçiriz o zaman. Bir adı yana bitti bana modelimiz var mı bana koruyun? Bu 2022 yıl maşını. 32 bin yürgen. Tor avtomat. Elegant Plus deyiladi. Padagrip sidenyası var. Kojinli rul. Yem zavatsko komplektatsiyada turibdi, o'zini holatida, kraskalari top toza. Mana. Yo, sasenasi narxi 11300 buni narxi. Tinniq aka, bizga halol, probey qaytarilmagan. Yo, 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 biz halol mehnat qilamiz, bizga foydadan ko'ra halollik afzal. Do'stlar, bo'lmasa aka, buni narxini nech pul qo'yiryapsiz? Buni narxini 11300 so'raymiz, ozgincha o'tib beramiz, notaris pulini mayli. Notaris o'tib berasiz. Xo'p. Telefon nomlariga keladigan bo'lsa, aka, chiroyli narx, chot narxni bering, faktchisiga. Bu vaqt telefon qilaversiz. Narxini kelishib. 97lik 150lik 03 25 raqamli telefon qilaveradi. 93lik 66 nomlariga telefon qilaversam, o'zimning nomerim. Bo'ldi, aka, faktchilarga chiroyli narxni bering. Salomat bo'ling. Baraka topib minib yursin. Xudo xolasi. Ishga omad, sog'-salomatlik. Sergeli mashin bozoridan ko'pchilik mashin olishga qo'rqadi. Bu yerda ham bormi? Ha, ko'pchilik qo'rqadi. Nima desang, yuzlarini yashirib ko'rsatmaydi. Sababi, misol uchun qandaydir problemasi bo'ladi mashinada, yo bo'lmasa qandaydir probey qaytargan bo'lishi mumkin. Shu bois men aytaman, chiqargan joylarimda uverni bo'lib telefon qilasizlar, akamizga aytamiz, birinchi o'rinda assalomu alaykum xavfsizlik xizmati. Yaxshimisiz aka, sog'ingiz yaxshimi? Akamiz Sergeli xavfsizlik mana shu, nima deydi? Ruxsat olinganmi? Ha, aka, ruxsat olingan. Akamiz hammasi taniydi aka, 3 yildan beri shu yerda faoliyat olib boramiz. Ishga omad aka. Charchamang. Shu bois do'stlar, ko'rsatilgan aniq tiniq joylardan ko'ringlar telefon qilib. Ani balkim kimdir, yo, meni chiqarmanglar degan уже видно bo'ladi. Shu bois akamiz mana o'zini chiqaryapti. Xudo xolasa, mashinalar ham zo'r, chiroyli narxda qilib beradigan umiddamiz, to'g'rimi aka? Bu yerda mana yana bitta model mashinamiz bor. Nexia 3 2020 yil mashina. 45 ming yurgan. O'zini zavodskoy komplektatsiyasida turibdi. To'r avtomat. Kraskasi bitta krilo'da bor, ichiga o'tmagan, qirilgan holatiga bo'yalgan ekan. Qolgan joylari butun. Bo'lishi nech pul qilib berasiz aka mashinani? Bo'lishi 11 ming qilib beraman 2020 yil mashinamizni. 2020-11 benzinda yuradi. Ha, benzinda. Benzinda yuradi, oq rangi. Rangi oq, 45 ming yurgan. 2020 yil to'r avtomat. Nexia ham do'stlar o'zini ish qovozi bor. Bu ham juda ham xitri, shustri mashin. Mana shaharingizda zip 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 etib yurishga zo'r mashin. Kelaverasan akamizga telefon qilaverasan, aka, chiroyli narx qilib berasiz degan umiddaman. Rahmat, xudo xolasa. Любой подписчикingiz telefon qilsin. Sizning nomingizdan 100 dollar pul o'tib beramiz. Bosinglar do'stlar, ko'ringlar. Ma'qul bo'lsa kelib akadan olinglar. Ish qomat aka, sog'-salomatlik, charchamang. Xo'p. Darsh ko'r, avtomat. Kimdan ekan, nech pul ekan? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Bir aylantirib olsak bo'ladimi? Charchamayapsizmi? Yili probeklari, kraskasi qanaqa aka? 22-23 kraskasi to'g'ri 24 ming yurgan. 24 ming. Naboratda nimalar bor aka? Hech narsasi yo'q. Zavod. Zavod holati. Narxini nech pul deyapsiz? 13 ming. 13 ming. Bo'ladigan chiqadigan joy aka? Oladigan. 12.5. Rahmat aka. Charchamang. Xo'p. Darsh ko'ramiz. Xo'p, 20 ga 21 mo'qri. Oq. Do'stlar, qora rangi ham bor ekan, yevro varianti. Nech pul ekan? Kimdan ekan yevro varianti? Narxini bilmaysizmi aka? Puli. Xo'p, 2021 ga 22 ravon 40 ming km yurgan,
4 euro dostlar. Narxi necha bo'lar ekan? Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Kraskalar qanaqa aka? Toza. Toza, 100% toza. 200% toza. Ha, pravekla hamma joyi halol aka. Halol emas. Любой joyda tekshirib oladi olganlar. Radnoy balonlari bilan do'stlar, o'zining radnoy balonlari. Aka, necha pul berasiz borish narxi? 11.5 qilib beramiz. 11.5 chiqadigan aka, shunday kelib pul sanab olib ketadigan joy aka. Birinchi pulni ko'tarib kelaversin, yo'q gap. Yo'q, endi meni podpishchilarim aka hamma joyda biladi narx-navoni. Agar siz o'shanga chiroyli qilsangiz, 11.5 ozmas kelishirasiz. Xo'p, navorotda o'zining radnoy holati. O'zining radnoy holati. Ha, kamchiligi yo'q, oladi, minadi. Chiziq, qiziq, kraska. Olgan kasta profitda tekshirib olaveradi, olgan. Ha. Shunkalari bor. Shunkalari ham bor ekan. Do'stlar, telefon qilasizlar 33lik 211 4 ta 2 raqamga telefon qilaveradi. Aka, ishkomat, sog' salomatlik, chiroyli narxda qilib bersangiz, biz ham xursand, xalq ham xursand. Hammasi chotga bo'ladi. Rahmat aka. Xo'p. Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Mexanikani ham qiziqtiramiz aka. Yaxshimisiz? 23 5 probegimiz bor. Aha. Keyin 5 probeg 2023 23 kraskalari? Kraskalari topdida, dopalnitelni pul, polik, juhollari ham bor. Ko'ramiz. Qo'shib berasiz pul. Qo'shib beraman. Podark aka. Podarkasi. Ana gap yo'q. Mexanika izlagan do'stlarimga mexanikasidan ko'ringlar, mokri. Bu ham lekin bir ko'rsalaring sevib qoladigan darajada turibdi. Top toza, uhajmit qilib, tayyor holatga qilib qo'yilgan. Balonlar radnoy R14 do'stlar. O'zini radnoy-ya. Ha. Orqa kuydirilgan, tonirovkali. Zavodskoy. Ha. Aka, zo'r bo'lib turibdi mashina. Endi narxi zo'r bo'lsa kerak narxi. Narxini 11600 deyapmiz. Aha. O'tib beradigan joy bor. Astoydil oladigan odamlar bo'lsa, kelishtirib beramiz. Qancha aka? Chiqadigan joyi aka, bo'ladigan joyi. Shunday osinda o'ylamasdan 11300 ga mana mexanika do'stlar. Probegi? Probegi 0. 0 probeg. Yangi pochka. Bonusiga yangi yilga avtomat qilib beramiz. Ha. Keyin puli chiqol puqol hammasidan qilib berasiz. Ha, hammasi komplektda qo'shib beramiz. Ha. Telefon nomerini ayting aka bo'lmasa. 90li. Aha. 993 43 63. 43-63 raqamga telefon qilib olsa do'stlar, Xurshid Abzor promo kodi bilan chiqishni unutmanglar. Xudo xolasa aka nomingizdan chiqsa skidkalar bormi? Obizatelno. Ha? Xolasiz, mana bitta yana bitta mashinamiz bor. Bu ham 0 probeg. Bu 0 probeg emas. 22 ga 23 8000 yurgan, toza 5 euro ekan. Ya'ni 5 euro. Bu chetga eksport qilinadigan varianti. Eksport varianti. Eksport varianti. Bu ham benzinda yuradi, avtomat. Benzinda, gazda yurmagan, top toza. Mana. Yo, do'stlar, mashin bozori kesalaring mashinda tinniqlar tinniq qilib qo'yadi. Endi bitta cho'chiydigan tomoni aka, ko'pchilik mashin bozor sergalarida ko'pchilik aldanib qolgan, shu bois qo'rqadi parpat ishlarim. Aldam aka, o'ylanmasa oldingizga keladi. Xudo xolasa. U hamma yo'q halol bo'ladi mashinalar. Halol, probeglarni ham tekshirtirib beramiz, ko'ngillari to'q bo'lsin. Xo'p, bonusiga avtomat qilib beramiz. 12300 deymiz. Bonusiga avtomat qilib beramiz. Buni sakka diskali mana do'stlar. O'zining radnoy diskalari bilan, o'zining radnoy holati bilan turibdi. Hech qanaqa o'zgartirilgan joyi yo'q. Xolasizlar, men motor narsiga ochaman, ko'rasizlar. Tamam. U tinniq o'tirdi. Zavodsko antifriz, zavodsko akkumulyator hali tegilmagan. 8000 probega buni. Hamma yog'i bor, ABS dislami, konditsioner, hamma yog'i bor. Airbag ana. Barakasini bersin kimga bo'lsa ham, yangi zo'r-zo'r mashinalar minish nasib etsin. Aka, chiqadigan joyini aytdingiz. Nexa 3 probeg, 5 probegimiz ham bor. 0 probeg. Qani, ko'raylik, 0 probeg Nexa 3 so'raganlar uchun mana, mokri asfalt aka. Bu ham 5 probeg, avtomat. 5 probeg, avtomat 23. O'zining radnoy balonlari. Radnoy balonlari bilan salondan qanday chiqqan bo'lsa shunda turibdi. Aha. Narxlar qaytyapti aka. Sizdachi, sizda ham qaytyapti narx. Bizda ham qaytadi. Yangi yillarga bonuslarimiz bor. Ha, nech pul qilib beryapsiz Nexa'ni buni? 5 probeg. Buni oxiri avtomat. 13300 qilib beramiz. Ichida buni ham avtomeynasi bonusi bor. Buning ichida tablosi ham bor ekan. Mendagi Tesla monitor. Ha, zadni sensorlarigacha bor. Monitor gullangan, zavodskoy holatida shunaqa chiqyapti. Ha. Gap yo'q. Mashin zo'r, xudo xolasa. Narxini ham aka zo'r qilib bersangiz, a'lo 1200 bo'lgan bo'lar edi.
13300 ichida xafa mashinasi ham bor buni. Do'stlar, ko'ringlar, bosinglar, yoqadigan bo'lsa keringlar, mana ko'ringlar. Akamiz mana o'zi chiqib, chiroyli qilib gapirib beryapti. Nasib qilsa yaxshi mashina minish barchaga nasib bo'lsin deb qolamiz. Aka, ishqomat, sog' salomatlik. Sog' bo'lasiz. Kelishlar aytilgan narxlardan kechirgan joylari bor ekan. Xohlasa, mana bitta Bardoviy bor, mana singlarimizga, opalarimizga podarkaga bo'lsa 22-24 ming yurganini ham bor. Ozgina mana shu yer petnomi? Yo'q. Bitta ikkita endi tosh degan joyi bor. Tosh ekkan joyi bor, ha? Ha, endi. Xo'p, 2022-24 ming kilometr yurgan kraskalari. Kraskalari bitta qanotida kraskasi bor, o'zim septirganman. Videolari ham bor, qo'yib beramiz. Qanaqa holatda bo'lgan kraskadan oldin, unaqa strashning bo'lmagan. Aka, endi shuncha mashin bozorchi orasi siz chiqargandan keyin aksiya qilib beringda, chiroyli narxni bering aka. Turmasin, soting aka, kam-kam ko'ram, hamisha ko'ram deb. 11200 qilib beramiz, bonusiga 10000 qilib beramiz, bonusini ham. Ana do'stlar. Avtomat korobka ekan. Abagev sidena, rulda multimediyasi bor. Rulda multimedia zavodskiy pultlar bilan, orqasida sensorlari ham bor. Shu Fede Firdavs ukam siz ishlarini ko'rsatmaydi-da mashinani. Bir ko'rsatib qo'ysangiz yaxshi bo'lardi-da do'stim. Xafa bo'lishyapti podpichiklar. Ko'rsating halol probeglari, orqa tonirovka qo'yilgan. Zadi sensorlariga ham bor. Gap yo'q do'stlar. Orqa patronligi ham bormi buni? Ishlaydi patron. Ha, ishlaydi zadi. Gap yo'q. Komplektasi o'ziniki zavodskiy komplektasi. Ha, yaxshi aka. Xudo xolasa kelaversa podpichiklarimiz chiroyli narx beraveramiz. Beraveramiz. Podpichiklariga agar qimmatli qilayotgan bo'lsa, arzonroq variantlari ham bor. Necha puldan? Mana bulari xudo xolasa mana 15 avtomat, 44 ming yurgan, kraskasi toza, abagrev, zavodskiy pultlari bilan zavodskiy holatda turibdi, kraskasi top toza buni ham. Narxlari qancha bo'lyapti? Buni 8200 ichida buni yangi yilga bitta avtomat qilib beramiz bonusiga. Ana. Mashina hech qatti tegilmagan, radnoy holatida, bir qo'l mashina. Ishlarim bir ko'rsatib o'rsang Firdavs. Savdo qanday bo'lyapti aka mashin bozorida? Savdo yaxshi, ko'rsa emas, yangi yilga savdolar bo'yapti. Kimlardir kimgadir podarkaga olishyapti. 2023'dan boshlab chiqmasa kerak, sparklar o'tgan yil to'xtatilganmidi? Men bu yil endi oxirgisi deyishdi, yana bilmadim. O'tgan yil ham oxirgi degan edi. Lekin chiqdi. Endi bersa, biz sotaveramiz, olaveramiz. Ha, yaxshi. 20-yil sparkimiz ham bor, mexanika. Buni ham kraskasi top toza. Sparkingiz ko'p ekan, to'xtatib tugamaydi ekan-da. Aka. Gap yo'q. 2020 125 ming yurgan, kraskasi toza. Gaz qo'yib yechilgan. Gaz muammo bo'lgan paytda yechib tashlashgan. Chixollari monitorlari bor. Poliklari bor, tayyor. Batsilaringiz kelsa, bunga ham bonus qilib beramiz. Necha pul aka narxi? Buni 8,5 ming ichida 10 ming qilib beramiz, buni ham bonusiga. Sami Gran aka halol mashina olib ketadi. Halol, xudo xolasa. Ishonarli insondan. Ustalari bo'lsa, tekshirtirib olarlar, birga borib tekshirtirib, bana qilib beramiz. Ismingiz nima aka? Orifjon ismi. Orifjon aka. Do'stlar, Orifjon akani tanib olaring, kelaverasizlar. Shokadagan orqasida ana Spark sotadi. Bemalol bosib kelaverasizlar. Ularning qatoriga o'tgan Spark bizga tegishli. Bemalol kelsanglar, kelishtirib qilib beramiz yangi yillarga. Yana ham arzon so'raganlar bo'lsa, 2014 mexanikamiz bor. Mexanikamiz. Necha puldan boshlanadi aka Sparklaringiz? Sparkamiz 6,5 mingdan boshlab 12,5 minggacha bor Sparkamiz. Nexus'larimiz ham bor. Bo'ldi aka. Biz men xursand bo'ladigan tomon podpichilarimga chiroyli narx qilib bersangiz, podpichilar halol mashinani olib, mazza qilib minsa, bitta duo qilsa, shuni o'zi kifoya bo'ladi. Albatta, like podpichiga unutmasa do'stlar, sizlar bilan xurshid abzor bo'ldi. Akamizga kelaverasizlar, biz endi sekin videomizni yakunlaymiz aka. Ishqomat, sog' salomatlik. Kelaveringlar, chetdan biz. Bo'ldi aka. Chiroyli narxda qilib berasiz, xudo xolasa. Omad aka, charchamang. Do'stlar, bugungi videom sizlardan iborat edi. Agar bironta bir xato kamchilik bo'lsa, oldindan sizlardan uzr so'rab qo'yaman. Men esa do'stlar, bilasizlar, o'z xarakterim shunaqangi tez gapirib qo'yaman. Ana nima deydi? Adrenalin kuchlida. Shu bois do'stlar, xafa bo'lmasa, bironta xato kamchilik bo'lsa, hammada xato kamchilik bo'ladi. O'tgan vaqt, o'tkazgan vaqtingizga achinmang. Mashin bozoridan bugungi chiqishimiz 17-midi? 17 dekabr kuni Sergey mashin bozoridan bo'ldi. Hammaga omad, yaxshi kunda ko'rishuncha, sog' bo'linglar. Like, podpiska bosing, qo'llaringizni katta ko'rmasin do'stlar.